Assalomu alaykum. Sizlar bilan Ali Maybekovning razborlari. Men 1 yil mobaynida 2000 dan ortiq ayollarni daromadini x2 qilishga sababchi bo'lganman. Kurslarim hozirgi kunda har bir insonni hozirgi sharoiti minimalni mablag' bilan, minimalni rasxodlar bilan rivojlanish strategiyasini tuzib bera olaman. Juda ham ko'plab o'quvchilarimga bu ishni qilganman. Bugungi mehmonim blogger Feruza Mi. Assalomu alaykum. Taklif uchun juda ham xursand bo'ldim. Xudo xolasa, maqsadlarim, niyatlarim, umidlarim katta. Avvalambor Allohdan, sababini esa ikkimiz qilamiz. Da, inshaalloh. Murojaat qilganingizga juda ham xursand bo'ldim, chunki blogerlar bilan ishlash juda ham menga yoqadi. Hozir Feruza, biznes razborlarida birinchi o'rinda men yo'q narsalarga emas, bor narsalarga e'tibor qaratishni yaxshi ko'raman. Sizni aktivlaringiz birinchi o'rinda eng kuchli taraflaringiz kerak menga. O'zingiz shu kungacha eng katta yutuqlaringiz nimada? Xo'p, blogerlik boshlaganimga 2022-yil dekabr, 2022-yil yanvar oyida boshlagan bo'lsam, 1.5 yil bo'ldi, 1.5 yilda shuncha natijaga erishdik. Allohga shukr. Yomon emas natijamiz. Hozirgi paytda 700 mingta obunachim bor. Instagramda, YouTube'da 150 mingta, TikTok'da 230 mingta bitdi, 130 mingta bitdi. Yana ikkita boshqa kontlarimiz bor. Telegram'da 12 mingta. En kam Telegram'da hozircha. Hozirgi zamonda men eng yaxshi ko'rgan iboram bor. Oldin bizning yoshligimizda yerlar sotib olishar edi, uylar sotib olishar edi, kvartiralar. Hozirgi zamonda eng katta sizni sotib oladigan yoki de mulkingiz bu podpishiklaringiz. Ya'ni siz eng katta mulkingiz bor ekan, salkami 1 million aholi sizni muntazam ravishda tomosha qilar ekan. 700 mingta obunachi Instagramda, to'g'rimi? Instagramda. Vau, wow, bu zo'r natija. 700 mingta obunachi Instagramda juda ham zo'r. Telegram, TikTokingiz kerak. TikTokingizda qancha? Umumiy sonda 400 mingta. Vau, wow, 400 mingta TikTokda. Na, 400k. Вообще zo'r. 400k TikTokda bo'lsa, yana hayotingiz davomida eng katta erishgan yutuqlaringiz va kuchli taraflaringiz nimada? Blogerni boshlagandan keyin eng katta proyektlarimdan bittasi Muxonsaroy bilan do'kon qilganman. 1 yillik shartnomam bor. Hozirgi paytda eng katta proyektlarimdan bittasi shu. Muxonsaroy sir bo'lmasa nech pul to'laysiz sizga? Oyiga 2000 dollar. Oyiga 2000 dollar Xonsaroydan shunda kelib turadi. Mashalloh, bu juda ham zo'r. Yana nima sizda Xonsaroy bilan shartnomangiz bor. 2000 dollar sof daromad kelib turadi. Zo'r. Yana qanaqa haj umra? Haj umradan qancha keladi? Taxminan undan ham shu 2000. Haj umra, to'g'rimi? Haj umra, umradan ham 2000. Haj umradan 2000, 4000 sof daromadingiz bor. Undan tashqari yana umumiy hisobda oyiga 7000 dollar. Umumiy hisobda oyiga 7000 dollar topasiz. Zo'r. Mana shuni 2000 X10 qilmoqchi, 70 ming qilmoqchi. 70 ming qilmoqchiman. X10 qilishdi strategiya. Hozir bizi hozirgi holatda 700k Instagram, вообще шикарно, 400k TikTok, lekin daromadingiz obunachilaringizga nisbatan juda ham oz. Chunki men juda ham ko'p blogerlar bilan ishlayman. Bu ba'zilari bir haftada bu summani topadilar. Sizdan auditoriyasi oz bo'lib turib, yoki bitta kursdan, bitta loyihasidan 7000 topadilar. Men nimaga ishonaman? 7000 topgan, topa olgan inson 70000 ham topa oladi. Hozir yana qanaqa sizni kuchli aktivlaringiz bor, pul topishimiz mumkin bo'lgan? Xo'p, insonlar bilan ko'proq suhbatda bo'lishim, ularni eshitishim mumkin. Muloqotda bo'lish bu zo'r, pul insonlar orqali keladi. Insonlar bilan oson chiqib ketgan insonda pul ham oson keladi. Bu ham juda ham katta sizning aktivingiz hisoblanadi. Xo'sh, yana nimadan pul topsak bo'ladi? Men asosan o'zi qaysi blogerlar bilan tanishsiz? Yaqin o'rtog'imizga deya olmayman, chunki unaqa yaqin emasmiz. Lekin salom aligim bor blogerlar juda ham ko'p. Kimlar masalan? Ko'proq salom aligim bor. Maftuna, Imona, Xonzoda, Imona, Bonjuk, Yamika, Muborak, Abdullayeva. Juda ham ko'p, Madina Tajibayeva. Juda ham ko'p blogerlar bilan salom alaykum. Zo'r, zo'r. Qancha ko'p
sizda auditoriya sizdan ko'ra balandroq blogerlar bo'lsa shuncha yaxshi. Ular bilan kollaboratsiya qilishni men tavsiya qilaman. Hozir bizni A nuqtamiz 7000 ekan. A nuqtamiz 7000 ekan. A 7000 dan 70000 ga chiqish strategiyasini yozib chiqamiz siz bilan. 70000 ga chiqish A nuqtamiz 7000, 70000 ga chiqish uchun nima qila olamiz? Birinchi o'rinda. Xo'sh, Firuza, sizni eng katta daromadingiz reklamalardan ekan. Men har birta Instagram egasi o'ziga reja tuzib olish kerak. Oylik, 2 oylik, kvartirlik. Birinchi rejangiz sizni millionchisi bo'lishingiz kerak. Birinchi sizni maqsadingiz 700k'dan millionga olib chiqish bo'lgan bo'lar edi. Birinchi sizni maqsadingiz shu bo'lish kerak. Endi siz qimmat reklamalarni qimmatroq qo'yishingiz kerak. 700k'ga 2000 dollarga post qo'yish bu juda ham arzon. Sizdagi auditoriyasi bor rossiyalik blogerlar 20 ming dollarga qo'yadi. Xo'sh, hurmatingizni oshirish uchun nima qilishingiz kerak? Siz haqingizda hamma gapirish kerak. Aksariyat blogerlar, chechenkan boshqalarni olsak, auditoriya har doim gapirishiga shov-shuvli dramalar yaratishadi. Sizda juda ham aqlli gaplar, juda ham tarbiyaviy gaplar bor. Bu zo'r. Xalqda sizga bo'lgan mehri bor, ishonchi bor, bu zo'r. Ammo lekin blogerlarni infopovod degan narsa rivojlantiradi. Infopovod bu sizni haqingizda omma gapirishiga sabab yaratib berishingiz kerak. Men tanigan Sitora xo'jayiniga mashina olib berib, vau shov-shuvga ega bo'lgan. Chechenka ikkinchi xotin olib bermoqchi bo'lgan, ya'ni siz haqingizda tekinga PR tarqatishligingiz kerak. Infopovod har oy men haqimda auditoriya nima degan gap tarqidi degan o'yda yuradi. U shaxsiy PR hisoblanadi. Shaxsiy PR orqali o'zbek xalqi sizni nafaqat qotalar so'zida aqlli gaplar gapirib chiqadigan, balki blogger sifatida qancha shov-shuvli gap chiqsa shuncha reklamangiz narxi oshadi, shuncha istoriyalaringizga, sizni hayotingizga ko'proq odam qiziqadi. Hozir sizni blogger emas, ko'proq aktrisa sifatida kuzatishadi. Sizni insonlarga aktrisa sifatida kuzatishadi, shuning uchun ham daromadingiz past. A blogerlarni qaraydigan bo'lsangiz, reklamalari ham, hurmati ham, ularni hayotiga ko'proq odam qiziqadi. Shuning uchun men birinchi o'rinda o'zimga strategiya qilgan bo'lar edim. Siz o'rningizda bo'lganimda, ya'ni insonlar men haqimda gapirish uchun nima deb gapira oladi, qanaqa ularga sabab yaratib bera olaman. U shov-shuvli bo'lishi kerak va albatta infopovod albatta hurmatingizni tushiradigan emas, balkida hurmatingizni yana ham oshirgan. Ko'rdingmi, anu bloger dam olgani boribdi, ko'rdingmi, anu bloger eriga mamlaqa sovg'a qildi, ko'rdingmi, anu bloger mana bloger bilan urushib qopti. Shu infopovodni siz boshqa blogerlar bilan birga yaratsangiz ham bo'ladi. Endi 700k'dan 1 million k'ga chiqish strategiyasida albatta siz blogerlar bilan kollaboratsiya qilishingiz kerak. Kollaboratsiyada boshqa sizdan hurmati baland, reklamalarni qimmatga oladigan blogerlar bilan kollaboratsiya qilishingiz kerak. O'shalarning strategiyasi chiqsa, sizni hurmatingiz ham shunchaga oshadi, shuncha qimmatroq qola olasiz. Bu yerda infopovod siz haqingizda gapirgani, ko'plab emotsiya ulashgani qanaqa infopovodlar to'qa olasiz? Masalan, menda infopovod 2 oy faqat san'atdan gapirdim. U faqat infopovod uchun edi, odamlar prosta gapirish uchun edi. Bu infopovod hisoblanadi. Tushundingizmi? Siz hozir qanaqa infopovod qila olasiz? Infopovod albatta qimmat bo'lishi kerak emas. Menda har oy o'zimni rejalashtirgan infopovod bo'ladi. Masalan, bir marta Rolex olganimni infopovod qilganman, ikkinchi marta parashutdan sakraganimni infopovod qilganman. Siz odamlar hamisha trendda bo'lishligi uchun, blogger trendda bo'lishligi uchun u haqida gapirganini sabab yaratish kerak. Blogger emotsiya ulashadigan inson. Bloggerga gapishib qolishligi uchun auditoriya emotsiya ulashishi kerak. Insonlarga triggerit qilish kerak. Insonlarni nima triggerit qiladi? Nimaga befarq qolmaydi? Insonlarga nima qiziq? Eringiz bilan munosabatingiz juda ham qiziq, yaxshimi yomonmi? Qayerdan pul kelishi juda ham qiziq va nima uchun chiroylisiz? Qayerdan pul topasiz? Eringiz nima uchun sizni yaxshi ko'radi va nima uchun chiroylisiz? Chiroyli bo'lish sirlari. Shu 3 ta tema bo'lsa, boyligingizni ko'rsatsangiz, pulingiz ko'payib o'tganini,
Xo'jayin, siz rost yaxshi ko'rayotganini ko'rsatsangiz va chiroyingizni ko'rsatsangiz, uchta tema hamisha aktualni bo'ladi. Xo'sh, o'sha uchalasidan va insonlar o'zida yo'q narsani ko'rishni xohlashadi. Bugun meni bitta podpischitsam yozibdi, "Men sizni figurist deb tomosha qilaman" dedi. "Men figuram emas, aqlimmi deb tomosha qiling" deb yozgim keldi. Ya'ni hamma ayollar har xilda. Mani bugün iki tas yazdım. Ben fakat figür resim tamışa kalemen sizde. Hazır sizde halkta yok nimez var. Nimez bilen adamların etibarını celp kılalısınız ve mekhranı hocayınızı tartalısınız. Kurunuşuz var. Hocayınız atnaşanya var. Ularge benim var uğruğu verip atnaşanya bilen kurunuş var. Doğru mu? Kurunuş ve turmuş ortak. Turmuş ortağınız blogger, bloggerliğiniz üç tane. Reels'leriniz üç bir adı. Hoş, hazır hamma kızlar çıraylı aile ege buluş haklıydı. 700 kadan 1 milyon tagi kabogen yolda bizi turmuş ortağımız borayken, çıraylı atnaşengemiz borayken rossiyski qozoqlarni reels'larini o'rganamiz. Ularda qaysi reels ko'p like yig'gan bo'lsa atnaşenge bo'yicha o'shunaqa reels'lar olamiz. Xo'jayiniz katta buketdan kiradi, sizga beradi va siz o'zingizda yo'q emotsiyani ko'rsatasiz. Bu bor narsa, bu xalqga yoqadi, xalqga yoqgan narsani berish kerak. Sizchi televideniyada yo'q prodyuserlar, kinolarda yo'q prodyuserlar. Siz ayniqsa eng kuchli tarafingiz aktyorstvomi, shunga urg'u berishingiz kerak. Demak, o'zingizni 700 kadan 1 million kadiga chiqqanda ko'rinishingiz va turmush o'rtog'ingiz eng kuchli taraflaringiz bo'lganligi uchun insonlarga yoqganligi uchun shu orqali reelsni ko'paytirishingiz kerak bo'ladi. Romantik kostyumlar bilan alohida tayyorgarlik ko'rish kerak, agarda ko'proq like yig'moqchi bo'lsangiz. Shunda siz 700 kadan 1 million kadiga o'tganingizda sizning reklamangizni narxi ham oshadi, auditoriya oshadi. Xo'sh, İstoriyalarda nechta prosmotr? Eng kami, masalan, tushgan 80-90. O'zi odatda 130, 140. Zo'r. İstoriyalar prosmotri 80-90 ka, to'g'rimi? Eng kami, masalan, kontentlar bo'lmagan paytda. Lekin o'zi 130, 140 kontent qo'ygan. Zo'r, zo'r. Bilasizmi, sizlarga endi sirni ochaman. İstoriya prosmotringiz qancha bo'lsa, bir oyda shuncha pul topa olasiz kamida. Ya'ni siz istoriya prosmotri 80-90 ka bo'lsa, oyiga 80-90 ming dollar stabilni ola olasiz. Auditoriyada. Auditoriyada. Xo'sh, nima uchun sizga 80-90 kali reklama tushmayapti? Nimaga sizga 80-90 ka dollar olib keladigan shartnomalar kelmayapti? Bilasizmi? Nima uchunligini? Yo'q. Men qilayotgan ekanman, meni yomon ko'radigan qilib qo'yayotgan ekanman. 2 marta qildim-da. Gender partiyada qildim, shov-shov 36 million bo'ldi. Keyin erim boshqa sovg'a qilganda qildim. Zo'r. Ikkita qildim, lekin unda ikkalasida ham ana negativ fikr. Menda ham negativ juda fikr ko'p. Bitta video qo'ydim, maqtanish masu degan reelsni qo'ydim, 7000 ta auditoriya keldi. Negativ kimda negativ ko'p bo'lsa, o'sha odam o'sayotgan bo'ladi. Yo'q, men o'sha bitta oddiy mashina sovg'a qildi xo'jayinim menga. Kim bir kundan keyin aytdim, "Davay jon, shuni bizda shou qilamiz. Siz menga birinchi Matiz podarka qiling, men ensam qotadi. Xuddi shunaqa narsani olib chiqamiz, noshukr ayollar. Olib chiqamiz, siz ketdasiz, menga keyin tracker sovg'a qilasiz." Emotsiyani ko'rsatib beramiz, lekin shuni insonlar tushunishmadi. Sizga birinchi rizmatis podarka qildi, noshukr ayol ekansiz. O'sha odamlar meni yomon ko'rib qoldi. Demak, men shu narsani tushuntirib bera olmadim. Men o'yladim, demak, men xato qildim, bunaqa shou qilishim kerak emas edi. Yo'q, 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 yo'q. Qachonki siz insonlarga yoqmay qolishdan qo'rqsangiz, katta pul topa olmaysiz. Qayerda hate bo'lsa, o'sha yerda o'sish bo'ladi. Chunki u yerda e'tibor bo'ladi. E'tibor bor joyda sotuv bo'ladi. Siz xalqni e'tiboriga tushayotgan vaqtingizda shunda uni olib qo'ygansiz, o'chirib to'xtatib qo'ygansiz, qo'rqib ketgansiz hayotdan. Biz uni oldiram, masalan, gender partiya qilganmiz, uni ham infopod qilib borganmiz deb, oxirida masalan, turmush o'rtog'im sharlanimda tevoradi, u tushib ketadi. U 36 million bo'ldi O'zbekiston bo'yicha, butun SNG davlatlarida tarqaldi. Butun davlatlar o'zida qo'ydi u videoni, даже Rossiya telekanallarida ham gapirildi. Yilmuz erkagi farzandini jinsidan norozi ota deb shunaqa narsalar bo'ldi. U narsa menga qattiq ta'sir qildi. O'shandan keyin yana
vay odamlarga demi yo'q meyapti. Yo'q, yo'q, qayerda? Endi uni balansirovka qilish mumkin. Bitta shunaqa shov-shuvli reels, bitta sotuvchi reels, boshqacha reels deb balans qilish mumkin. Albatta, men 100% ishonaman, juda katta auditoriya qilgansiz. Kamida 50 mingta podpischikka kelgan o'sha Sharli xo'jayiningiz bilan qilgan reelsda. Xo'sh, infopovodlarida infopovodlar har xil bo'ladi. Siz hurmatingizni oshirib beradigan sizni hurmatingiz, ha, albatta. Chunki qayerda emotsiya bo'lsa, negativ emotsiya, pozitiv emotsiya xalqqa yoqadi. Blogerlarning ishi o'z emotsiya ulashish, sizdan emotsiya olib, energiya olib chiqib ketish kerak auditoriyaga. Sizning ishingiz negativ va pozitiv xohlaganchalik emotsiya ulashish. Va oldingi zamonda ko'chirish mumkin emas edi. Bizani ko'chirma derdi, mani she'rimni ko'chirib, mani qo'shig'imni ko'chirib deydi. Hozir TikTok davrida bitta trend hamma qilyapti. Это супер, это дупер. Siz bitta reelsni qaytarib, o'zingizga millionta auditoriya yig'ib olyapsiz. Odamlar ko'chirganingizga ayblashmayapti, bu trend bo'ldi deyshyapti. Ya'ni hozirgi rossiyskiy qozoq blogerlarda nima rivojlanayotgan bo'lsa, o'shani qilib auditoriya yig'averasiz. Xo'p, endi bizada pul faqat reklamadan kelyapti hozir. A rossiyskiy blogerlarda, qozoq blogerlarda yokida o'zining mahsuloti bor, yokida o'zining magazini bor, yokida o'zining kursi bor. Demak, sizda albatta o'zingizning mahsulot kursingizmi, mahsulotingizmi bo'lishi shart. Har birta daromadi baland blogerda Shahruzada brilliant suvi bor, Sitorada o'zining magazini bor, Chechenkada massaj sentri bor va hozir kurs qilyapti u mobilografiyadan. Siz reklamadan tashqari nima bilan pul topa olasiz? İnsanlar bilan gaplashib muloqot qilish. İnsanlar bilan gaplashish, muloqot qilish yana. Sotish mumkin. Sotishingiz mumkin. Sotuv ko'nikmalari bor, to'g'rimi? Ha. Sotuv. Nima sotamiz? Nima sotamiz deganingizda hozir blogersiz, qaysi reklamani olganingizda u inson vau, zo'r natija bo'ldi deb sizga murojaat qilgan? Bo, menda 80-90% qaysi yo'nalishda, qaysi yo'nalishda? Masalan, oddiy misol, agar kiyim reklama qilsam, o'sha kiyim bo'ldi, qomandi Feruza deyishadi. Kiyim reklama qilsam, shirinlik reklama qilsam, voy tugadi, boshqasini qilib bering, men bilim ketmayapti. Nimani reklama qilsam, o'sha narsa har doim ketgan, zo'r ketgan. Xo'p, o'zingiz eng katta pulingizni nimaga sarflaysiz? Kiyim. Kiyim. Har doim biz qaysi yo'nalishda rivojlanishimiz mumkin, qayerga ko'p pulimizni sarflagan bo'lsak. Agar kurslarga ko'p sarflagan bo'lsangiz, kurs qila olasiz. Agarda kiyimlarga ko'p pul sarflagan bo'lsangiz, kiyimlarga ko'p siz kiyimni tushunasiz. Sizga nima yarashishini bilasiz, xalqga nima yoqishini bilasiz. Demak, sizda kiyim ham yaxshi o'xshaydi. Demak, o'zingiz yo'nalishingizni topmoqchi bo'lsangiz, nimaga ko'p pul sarfladim degan savolga javob bersangiz bo'ladi. Kiyim, to'g'rimi? Kiyim bilan kursga ko'p pul ishlatar ekanman. Kiyimgami, kursgami, qaysi biriga ko'proq? Kiyimga ko'proq. Kiyimga. Agar o'z yo'nalishingizni topmoqchi bo'lsangiz, yangi biznes topmoqchi bo'lsangiz, nimaga ko'p pul sarflaganman va nimani ko'proq tushunaman, nima menga ko'proq zavq olib keladi deyishingiz kerak. Sayohatga kimdan ham ko'p sayohatga pul sarflayman. Sayohat zo'r. Birinchi o'rinda kiyim yo sayohat tursa, sayohat tanlayman. Xo'p, siz auditoriyangiz baribir siz o'rgansa, auditoriyangiz o'ta platejospособный emas, boy auditoriya emas, lekin g'irt o'zbek xalqi. Har bitta o'zbek ayoli o'ziga kiyim ola oladimi yoki sayohatga chiqa oladimi? Menimcha kiyim ola oladi. Kiyim ola oladi. Men sizni yo'nalishingiz albatta kiyim deb ko'ryapman. Boshqa magazinlarni reklama qilib berib, arzimagan pulga reklama qilib bergandan ko'ra sizni o'zingizning kiyim magaziningiz yaxshi o'xshaydi. Chunki auditoriya hamma hijobli, har oy o'ziga ikkita bo'lsa ham yangi kiyim ola oladigan 300 minglik auditoriya bor sizda. Reklamani rivojlantirishni tushundingiz. Ko'proq reels olasiz. Reklamani ko'proq qimmatga olish uchun sizda reels bo'lishi kerak. Birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda infopovodlar, uchinchi o'rinda boshqa qimmatga reklama oladigan blogerlar bilan kollaboratsiya. Blogerlar bilan kollaboratsiya. Shunda blogerlar bilan kollaboratsiya qilsangiz, boshqa qimmat reklama oladigan blogerlar bilan kollaboratsiya birga reelslar olsangiz, совместный reels olsangiz, keyin reels infopovodlar odamlarni trigger qiladigan, odamlar orzusidagi hayotni ko'rsatib bera olsangiz reelslaringizda va blogerlar bilan kollaboratsiya qilsangiz, reklama narxini oshira olasiz. Va men juda ham ko'p blogerlarni ko'rganman, har doim reklamadan o'tsif, reklamadan o'tsif dedi, ya'ni mana reklamam zo'r natija beradi deb
ommani miyasiga qo'yadi. Siz ham reklamadan o'tib berishingiz kerak bo'ladi. Reklama, mana mandan shular zakaz qildi. Bilasizlarmi, qizlar, men bu kiyimlarni reklama qildim. Bir kunda magazinda ishtimi qovapti. Rosa ham xursand bo'ldim. Pulimni halollab yapman ekan degan narsani ommani, auditoriyani ongiga o'qtirsangiz, sizdan bemalol 500 dollarga reklama olishingiz kerak. Hozir stories da nechta reklama? 300 dollar. 300 ni 500 ga chiqishingiz kerak bir oyda. Tushunarlimi? Endi sotuv kiyimlardan avval reklamani o'zidan bir oyda qancha pul topa olamiz? Kuniga 500 dollarlik reklamadan 300 dollarda 500 ga chiqishimiz kerak. Qimmatroq sotishimiz kerak. Sizni bu auditoriyaga juda ham arzon ekan reklamangiz. Uning uchun siz qimmat blogerlar bilan sizdan auditoriyasi pastroq lekin reklamasi qimmatroq bo'lgan birgalikda совместный reels olasiz. Unga ham yutadi, siz ham yutasiz. Va kollaboratsiyadan keyin 30 ni qo'yasiz. Reklamam shunaqa natija bo'pti deb. 30 sizga kattaroq reklamani qimmatroq narxga sotishni o'rgatadi. Endi qimmatroq, ko'proq reklama olishligimiz uchun blogger o'rtoqlardan, masalan, bitta kompaniya, bitta blogger, bizlar blogerlar gapimiz bor-da, guruhimizga qizlar tashishadi. Ezoda, har xil qizlar. Qizlar mana Napoleonchi opa yana boshqa blogerlarni is qidiryapti. Sizlarga maslahat berib yuboraymi dedi-da, gapdagi qizlar bilan masalan 5-6tasi olib tashlaydi reklama, olmayman. No aytmoqchi bo'lsam, boshqa blogerlar bilan o'rtoq bo'lib, blogerlar gapiga qo'shilishingiz shart. Çünkü o'sha cheriz bo'lib, o'sha onlayn magazinlar kim vaqtida to'laydi, qaysi biznes egasi vaqtida reklamaga to'laydi, ularning ishlashlari, boshqa qizlar qanday ishlashlarini o'rganasiz. Shunda sizni reklamangiz ham, auditoriyangiz ham oshadi. Va o'zingizga strategiya tuzishingiz kerak, men haqimda gapirish uchun nima qilaman deb. Tushunarlimi? Hozir esa biz asta-sekinlik bilan kiyim biznesiga o'tamiz. Qanday kiyim biznesi boshlasa bo'ladi Firuza? Biz hisoblab chiqdik, qaranglar. 70 ming dollar topishlik uchun 70 ming dollarni bo'lamiz 500 ga. Agarda 500 dollardan reklama oladigan bo'lsa 140 ta. 140 ta reklama olishingiz kerak bir oyga. 140 tani, 140 ni 30 ga bo'ladigan bo'lsa, bir kunda 5 ta reklama. Agar da Firuza bir kunda 5 ta reklamani bir kunda 500 ta 5 ta reklamani 500 dan olsa 2,5 ming dollar bo'ladi. Shunda kuniga 2,5 ming topar ekan. To'g'rimi? 2,5 ming dollar topasiz. Shunda oyiga siz xohlagan 70 ming topasiz. Lekin kuniga 5 ta reklama oladigan bo'lsangiz, hurmatingiz ham tushib ketadi va storieslaringizni kam odam ko'rishni boshlaydi. Men sizga buni maslahat bermayman. Xo'sh, kuniga nechta reklama maksimum 3 ta yoki 2 ta. Yoki 3 ta yoki 2 tadan oladigan bo'lsangiz, qancha bo'ladi 500 ga? 2 ta oladigan bo'lsangiz ham 1,5 ming etelik blog reklamangiz o'zidan kelishi kerak. 1,5 ming dollar reklamangiz o'zidan kelishi kerak. O kuniga 1,5 ming dollar 500 dollarlik oladigan bo'lsangiz, 3 ta yoki 3 ta yoki 2 ta de. 1,5 ming, 1,5 ming ming o'zi reklamangiz o'zidan kelishi kerak. Endi kuniga 2,5 ming dollar topishimiz kerakmi? Qolgan 1,5 mingni kiyimdan topamiz. Kiyim biznesingizdan. Ayollarning kiyim kechagi. Ayollarning kiyim kechagi sizga 1000 dollarlik sotuv qilib berish kerak bir kunda. Bu auditoriyas bilan buni ilojisi bormi? Bor. Bor. Albatta bor. Chunki o'ragan bitta sharfim ham so'raladi, hamma narsa so'raladi. Zo'r, zo'r. Endi biz hozir kiyim biznesiga kirib kelishni qadamma-qadam ko'rib chiqamiz. Xo'sh, sizni kiyim biznesida birinchi o'rinda sizni eng kuchli tarafingiz o'zingizning 700 ming ta auditoriyangiz, kunlik 100 ming ta auditoriya sizni tomosha qilishi. Eng kuchli sizi faces, en küçük taraflarınız faces var. Yani yüziz var, yüziz tanıklı. Tanıklı yüziz var. Şimdi yine sizi auditoriyadan manamcı kunlik kim satı alışadı sizden. Sizi faces tanış, figures çıralı, kimde korsatı bir alıysız, işanç var. İşanç ham var. Demek sizi şu küçük taraflarınızı işletken halde ve en küçük taraflarınız kiyim biznesidagi opalar bilan pachasi o'rtoqsiz, ko'p ko'rishasiz. Kiyim bu biznesidagi tanishlaringiz bor.
Masalan, hijob farz, o'sha tanishlaringiz ham ko'p maslahat berishi mumkin. Qaysi tovar ko'proq sotiladi, qaysi tovar ozroq sotiladi? Shunda tanish, face, figura, ishonch bormi? Bemalol siz kiyim biznesiga kira olasiz. Xo'sh, kiyim biznesida bir kunda 1,5 ming dollar topishimiz uchun, etili 1000 dollar topishimiz uchun qancha sotuv bo'lishi kerak? 100 minglik kiyimni 200 mingdan qilib sotadigan bo'lsangiz, birma-bir qo'yib sotadigan bo'lsangiz, qancha sotishingiz kerak? Kalkulyator yura olasizmi? Demak, siz hozir bir kunda 1000 dollarlik sotuv qilishingiz, topishingiz uchun 10 dollarlik 10 dollar marjda sof foyda qoladigan mahsulotdan 100 ta sotishingiz kerak. Yokida 20 dollar marjda qoladigan mahsulotdan 50 ta sotishingiz kerak. Bo'ldi. Sizning ishingiz 100 ta sotuv 10 dollardan ustiga qo'yib marjinali 100 ta sotuv qilishingiz kerak. 1000 dollar topish uchun 10 dollarlik sof foyda mahsulotni ustiga qo'yasiz. Ya'ni 5 dollarlik mahsulot ustiga 10 dollar qo'yib, 15 dollardan 100 ta sotishingiz kerak. 100 ta sotuv. Masalan, 10 dollar ustiga qo'ydingiz qo'ylarni, 5 dollarlik qo'ylar olib keldingiz, 10 dollar ustiga qo'ydingiz, 100 ta sotasiz. Shunda kuniga 1000 topasiz. Siz har kungi dardingiz, sizning xodimlaringizning dardi 100 ta sotuv qilish. Birinchi siz qo'yib berasiz, yana bitta bloger bilan gaplashib boshqa bloger qo'yib beradi va target yoqishingiz mumkin. 1000 ta sotuv ketadi. 100 ming dollar shuni topasiz. Tushuntirib bera oladimmi? Tushundim. Shunda siz yuzingiz bor, faceingiz bor, blogingiz bor, a Instagramda faqat reklama qo'yadigan bo'lsangiz, siz hech kim kuzatmay qo'yadi. Tushunarli. Ishonch tushib ketadi. Tushunarli. Image tushib ketadi. Endi ikkinchi o'rinda siz insonlar sizni qanaqa bo'lib tanilishni xohlaysiz, shu imijda ko'proq post qo'yishingiz kerak. O'sha o'zbeklarga oila yoqadi, oilaviy reelslar, oilaviy postlar va istoriyalar ham emotsiya ulashish kerak. Men bugun rosa hayajonlanayotdim, birinchi marta bog'chaga borsa qizim qanaqa reaksiya berar ekan deb, yoki birinchi marta qizimni nyanyikaga tashladim. Birinchi marta qizimga mana bunday ovqat berib ko'rmayman, reaksiyasini ko'ringlar. Emotsiya ulashish kerak. Insonlarga oddiy hayot, sizni farzandingiz, sizni xo'jayiningizlar bo'lgan atlashingiz juda ham yoqadi. Shularni ko'rsatishingiz kerak. Ha, deb faqat blogdan orqali buncha topa olmaysiz. Faqat blogdan 70 minglik daromadga chiqa olmaysiz. Shuning uchun siz magazin ochishingiz kerak bo'ladi. A magazin ochishda tanishlaringiz juda ham ko'p. I magazin ochganda ham kunlik 100 ta sotuv qilishlik uchun siz повседневка har kunlik kiyim sotishingiz kerak. Agarda to'y marosimlariga ko'ylak sotadigan bo'lsangiz, ozroq olishadi. A sizda именно shu turetskiyda eng arzoni yoki normal kiyiladigan o'rta narxda va o'rta sifatda olib kelsangiz, oddiy xalq mazza qilib sizdan kiyim sotib oladi. Uni emotsiya bilan chiroyli kiyib, chiroyli fotosessiyalarda ko'rsatishingiz kerak. Va albatta, siz auditoriyangizga nima yoqadi, nima yoqmaydi bilib, auditoriyaga yoqadigan kiyim olib kelishingiz kerak. U o'ta qimmat bo'lishi kerak emas, chunki sizni xalq ko'p kuzatadi. Hozir siz storiesingizni 100 ming odam ko'rsa, minimum 1000 tasi nariga kanalingizga o'tadi, magazin ochsangiz. Minimum 1000 ta. 10 ming tasi o'tgan. Bir marta. Vau, 10 ming ta odam o'tar ekan. Chunki bir marta shu narsa biznesda xatolik boradi-ku. Men o'zim biznes qilib ko'rganimda. Nima sotib ko'rgansiz? Ayollar uchun uch kiyimlar. Nimaga bu biznesingiz yurmagan? Mani vaqtim bo'lmadi uni yurg'izishga, shu payt farzand kelib qoldim. Xo'sh, hozir endi nima qilasiz? Endi magazin ochadigan bo'lsangiz, birinchi o'rinda magazin ochadigan bo'lsangiz, SMMda o'qib chiqqan, boshqa magazinda admin bo'lib ishlagan qizni yordamchi qilib olasiz. Siz jiyaningizni, qo'shningizni o'qitib, uni tarbiyalamaysiz. Uje boshqa zo'r magazinda ishlagan, yo'l-yo'lligini biladigan admin olasiz o'zingizga. Instagramda yurg'izishni biladigan, reelslarni ishlashni biladigan normal admin olasiz. Hozir ham agarda biznes yordamchisiz boshlab olsangiz, o'zingizning blogingiz, farzandingiz hammasi qolib ketadi. Shuning uchun birinchi o'rinda uje magazinlarni yurg'izgan, bu yo'nalishni tushungan qizni o'ng qo'l qilib olasiz. Shunda hamma yo'l-yo'l kiyim sotgan tanishlardan qayerdan olib kelishadi, qayerda narxlari arzon, hammasini o'rganasiz. Iloji bo'lsa, birinchi adminingiz reels olishni, Instagramda yurg'izishni va mijozlar bilan ishlashni obязательно bilish kerak. Birorta magazinda ishlab ketgan qizni olishingiz kerak. Kerak bo'lsa, sizga ishni o'rgatish kerak. Tushuntiradimmi? Tushundim. Endi bizda magazin olish uchun birinchi o'rinda
auditoriyamız o'rganamiz. Auditoriyamız menimcha ko'proq har kungi kiyimlar, uy ichi emas, uy ichi emas, har kungi kiyimlarga. Chunki o'zbek ayollar uy ichi kam pul sarflaydi. Ular tiktirilgan ko'ylak, eski kiyimlarni kiyib yuraveradi. Menimcha o'zbek xalqiga emas uy ichi kiyim sotish, demak, повседневный ish o'qishga ketadigan kiyim bo'lishi kerak. Birinchi o'rinda o'zingizga assistent, assistentingiz уже tajribali assistent. Ishlab ko'rgan bo'lishi kerak. Tajribali. Ba'zilar tajribasiz qarindoshim aldamaydi deb oladi, qarindoshini tarbiyalaydi, o'tib qarindosh kelgan o'rganib ketib qoladi. Tajribali assistent kerak bo'ladi. Bu sohada bilimi bor odam kerak sizga. Keyin 5-ta muvaffaqiyatli o'zini magazinini yurg'izayotgan tadbirkor ayollar bilan gaplashasiz. 5-ta tadbirkor ayollar bilan, tanishlar bilan gaplashasiz. Qaysi mahsuloti zo'r ketadi, qaysi mahsuloti ko'p sotiladi, qadan qilib sotadi. Ular aytmaydi, xijolat bo'laman deyishingiz kerak emas. Tadbirkor inson mart inson bo'ladi, maslahatni ayamaydi va raqobatchilardan qo'rqmaydi. 5-ta tadbirkorlar bilan gaplashishingiz kerak bo'ladi. O'zingiz bor budingizni tikib Istanbulga ketmaysiz. Ular mahsulotni sizga olib kelib beradilar, minimal narxda siz onlayn sotib ko'rasiz. Eng katta xato ko'p ayollar onlayn biznes boshlasam, hozir lalliga borib, yo'l kiramga, to'lovimga, mahsulotimga to'lab kelishim kerak deb boshidan katta summaga yo'l kiralarni sarflaydi. Onlayn biznesni men o'zim o'quvchim bor, o'sha qizam optim olib keladi, optimni sotsa bo'ladi. Ya'ni siz birinchi etapdan qo'rqib chiqimga kirmasdan boshqa onlayn magazin egalarini mahsulotini o'zingiz magazinda sotib berishingiz mumkin. Siz albatta Lalliga borib, Turkiyaga yo'lga yurishingiz shart emas. Tushuntira oladimmi? Keyinchalik ham shunaqa shartnoma tuzib olsangiz bo'ladi. Men o'zim o'quvchim bor. Yusro degan o'quvchim Xitoy, Turkiyalardan optimli kiyimlar olib keladi. Toshkent top magazinlari oladi, ustiga qo'yib sotishadi. Ya'ni siz faceingiz borligi uchun, podpischiklaringiz borligi uchun siz yo'lga yurib, o'zingiz tovarni tanlashingiz shart emas. Sizga olib berib, olib kelib beradigan insonlarni topishingiz mumkin. Shunda siz optim olib kelib beradiganlar bilan gaplashasiz. Kerak bo'lsa, hozirgi onlayn magazindagi egalarimdan tovarini olib, onlayn magazinni sotib ko'rsangiz bo'ladi o'zingiz. Bu nishani siz test qilib olishingiz uchun 5000 dollar tovarga ajrating, 10000 dollar arenda remontiga ajrating, yana 5000 ga Turkiyaga borib keling demayapman. Prosta Instagramda assistentingiz upakovka qilib beradi. Instagramga assistentingiz rasmlar, video siz reelsingiz olib joylaydi. Optim olib kelib beradigan opalardan bor mahsulotni sotib ko'rasiz o'zingiz. Keyin daromad olganingizdan keyin uni biznesingizni rivojlantirishga, yana mahsulot sotib olishga, reklamaga sarflaysiz. Shunda minimum chiqim odamlar sizni mahsulot magaziningiz borligini bilib olishadi. Tajribali assistent sразу sifatli reels, sifatli Instagramda olib boradi. Shu 5 ta tadbirkor ular qilgan eng katta qilgan xatolarni aytib beradi. Xuddi shu g'oyani qancha oyda menga realizatsiya qilib bera olasiz shun? Qachon realizatsiya qilib berasiz? Siz Alibaba Instagramda sahifa ochdim, assistentga ochdim, 5 ta tadbirkor bilan gaplashdim, shu mahsulotni ustiga 2 barobar ko'p qo'yib sota oladim deysiz kerak. Qancha vaqt ichida? Uzoq va menimcha bir oymi? Uzoq bir oymi? X2 qo'yishingiz kerak, mahsulot ustidagi marjasi X2 bo'lishi kerak. Shuning uchun optimchi tanlaganingiz ehtiyot bo'lishingiz kerak. Siz u mahsulot ustidagi 2 barobar qo'yib sota olishingiz kerak. Tushuntira oladimmi? Tushundim. Bir oyda shu planni qilib bera olasiz menga? Qilib bera olaman. Demak, tajribali assistent, 5 ta tadbirkor bilan gaplashish, optimchi bilan gaplashish, chiroyli reels va videolar joylashish yetmaydi sizga. Katta reklama ham ololmaysiz, bular ham qila olmaysiz, qachonki sizda yaxshi kayfiyat bo'lmasa. Ya'ni o'zingizni o'zingiz ilhomlantirishni bilmasangiz. Pul faqat yaxshi kayfiyat bor joyda keladi. Pul faqat o'ziga bir maqsad qo'ygan insonga keladi. Va pul 70000 dollarni nimaga sarflagan bo'lar edim degan savolni berishingiz kerak. O'zingizga o'shani erishganingizda qanaqa mashina sotib olasiz, uyingizga qanaqa mebel sotib olasiz, hayotingiz qay darajada o'zgaradi. Aniq ravon tasavvur qila olsangiz, uyimga mana mebel olaman, uyim remontim qanaqa bo'ladi, mana qanaqa mashinamni o'zgartiraman deb aniq hayotingizni va qaysi davlatga siz safarga chiqishingiz aniq yozib kelsangiz,
maqsadingiz aniq bo'lsa, har kuni ertalab energiya bilan, yaxshi kayfiyat bilan uyg'ona olasiz. Xo'sh, hozir menga agarda siz daromadingiz oshsa, nimalar sotib olasiz? Qaysi davlatlarga borishingiz aytib berishingiz kerak? Xo'p, agar daromadim 70 ming dollarga chiqadigan bo'lsa, birinchi o'rinda uyim remont qilaman. Zo'r. Chunki yangi olganmiz uyimizdan, remont qilaman. Ikkinchi o'rinda xo'jayinimga mashina olamiz, Equinox. Keyin Dubayga sayohat qilamiz. Dubayga sayohat, Equinox, yangi uydagi remont. Shularni o'ylab yaxshi kayfiyatda yurishingiz kerak. Pul qancha ko'p mehr bera olsangiz, shuncha ko'p sizga pul keladi. Demak, siz nafaqat o'sha maqsadlaringizni yozganingizdan keyin hayotingizdagi 5ta insonga sevgi izhor qilishingiz kerak. Qaynonangiz, turmush o'rtog'ingiz, farzandingiz, ota-onangizga va albatta 5ta har kun ertalab shukr keltirgani o'zingizga sabab topishingiz kerak. Xudoga shukr xo'jayinim bor, xudoga shukr farzandim bor, xudoga shukr mana podpischiklarim bor, xudoga shukr hammani taniydi deb qancha ko'p shukrona keltira olasiz, qancha ko'p insonlarga mehr bera olasiz, shuncha energiyaga boy bo'lib yurasiz. Energiya manbayingizni har kuni maqsadlaringizni eslab to'ldirasiz, shukr keltirib to'ldirasiz va mehr berib to'ldirasiz. Shukr qila olasiz, sevgi izhor qila olasiz, mehr bera olasiz, sizni energiya manbayingiz 100%, batareyka 100% yuradi va hamma maqsadlaringizga erishishga kuch bo'ladi. Tushuntira oladimi? Maqsad shukr keltirish, mehr berish va aniq reja. Aniq reja bo'lishga bir oyda infopovodlar, bir oyda qaysi kiyimlarni sotasiz, auditoriya bilan auditoriyaga qanaqa hikoyalar aytib berasiz, kimlar bilan tanishasiz, hayotni to'laqonli yashaysiz. Va energiyani albatta ayol kishi sog'lom hayot tarzidan oladi. Ya'ni kosmetologlarga borish kerak, kiyimga o'zini yaxshi ko'rish kerak. Qachonki ayol o'zini to'laqonli yaxshi ko'rib, to'laqonli qabul qilsa, uni omma shunaqa qabul qilishni boshlaydi va ayol kishi yanada baxtlilashadi. Tushunarlimi? Bir oydan keyin ko'rishamiz. Sog' bo'ling. Atchotni kutib qolaman inshaalloh. Kelganingiz uchun rahmat, vaqt uchun rahmat. Sog' bo'ling. Давайте. Sağ bo'ling. Sağ bo'ling. Rahmat. Ishlaringizga rivoj. Rahmat. Xo'p. Xo'p, asosiy maqsadim bu razborga kelishdan oldin daromadimmi 2 so'm, ya'ni hozir kunda topayotgan daromadimmi 10 barobar ko'proq topish edi. Ya'ni hozirgi maqsadim shunga yo'naltirilyapti va aynan qaysi yo'llarni tanlashimni bilmayotdim. Aynan shu yo'nalishlarni menga yaqin ko'rsatib berdilar. Har xil yo'llari borligini va u yo'llardan yurib ko'rishim kerakligini maslahat berdilar. Albatta, buni endi hayotga ishlatib ko'raman. Xudo xolisi bir oydan keyin natijalar bilan bo'lishaman. Kutganimdan ham zo'r bo'ldi. To'g'risini aytsam, aniq faktlar bilan keltirib beriladi bo'ylamadim. Oldi qochdi bo'ladi bo'yladim. Aksincha hammasi pa faktim keltirib berildi va aynan qaysi yo'ldan ketsak qanaqa bo'ladi, hammasi yo'riqnoma sifatida ko'rsatib berildi. Xudo xolisi endi bundan foydalanaman. Foydalanish qoldi bo'ldi, boshqa qish nima qolmadi. Tayyor ko'rsatma. Ko'rsatuv uchun kattakon rahmat. Sağ olinglar. Xullas, bizda hozir Fiyuza Mi bilan razbor bo'lib o'tdi. X10 qilish daromadni mumkin, ammo lekin men bu strategiyani 2 yil 3 yillik strategiyani berdim. Biz katta maqsad qo'yib olsak, oldinga erishimiz qiyin bo'lib qoladi. Uning uchun bizda birinchi o'rinda 1 oy ichi magazinni tashkil qilish va 7000 dollarlik daromadni 8000 yoki 9000 qilish bo'lish kerak. Bizga asta-sekinlik bilan o'sishimiz kerak. Agarda hozir X10 qilishim kerak, 1 oyni ichida deb o'zingizga maqsad qo'yadigan bo'lsangiz, bu nerealistichni, juda ham qiyinga o'xshaydi. O'sishingiz qiyin bo'ladi va hozirgi kichkina yutuqlaringizni qadrlamay qo'yasiz. Iloji bo'lsa, men Firuzaga maslahat bergan bo'lar edimki, X10 da 2 yil davomida qilish kerak. 1 oyda qiyin, 6 oyda ham X10 qila olmaydi. O'zingizga maqsadingiz har oy 10% ga oshish bo'lishi kerak. Hozir 1-chi oyda 7700 ga chiqing. Har oy 10% ga oshib borsangiz, sizda kelajakka harakat ham bo'ladi, natija ham bo'ladi. Hozir sizlarga 1 oy, 2 oyda X10 qilish nerealistichni. Uning uchun bir kunda 300 ta dastavka qilish, bir kunda 100 ta dastavka qilish bu juda ham qiyin. Sizda katta klientski baza bo'lish kerak. 30 mingta, 40 mingtalar. O'zingizda katta tajriba bo'lish kerak. Kargodan mahsulotlaringiz kelishi kerak. Men
bir kunda buncha dastavkani va oyiga 70 ming dollar topishdi. 2 yillik reja aslida. Hozirgi 1 oyga qo'ygan maqsadi bu qizni magazinni tashkil qilish, birinchi sotuvlarni tashkil qilish, birinchi sotuvlardan 1000 dollar bo'lganda topish. Shu yo'nalishda rivojlansa, asta-sekinlik bilan rivojlansa, bu qiz uzoqqa boradi. Sirozu osmonobar orzularni 1 oyda, 2 oyda yetishish juda ham qiyin. Uning uchun sehrgar bo'lishingiz kerak. A biznesni biz faqat qilib ko'rib, kichkina maqsadlar qo'yib, asta-sekinlik bilan rivojlantiramiz. Firuzaga omad tilayman. O'zing ham ishonmasang, orzularing ushalmaydi. O'zingga o'zing ishonmasang, hech kim ishonmaydi. Xohlasang, cho'lasan, seni hech kim ishonmaydi.